suhbatimizni ya'ni izmrutlar haqida, ya'ni zumratlar haqida olib boriladi. Zumratlar O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha shu 6 ta qimmatbaho toshlar turkumiga mansub bo'lib, beril oilasining eng nomdor toshlaridan biri hisoblanadi. Beril ichida bu ya'ni turli xil xirza beril va beril toshining o'zi ham mavjud bo'lib, bu izmrut toshi, ya'ni zumrat toshi bulardan keskin farq qiladi. İzmir taşı bugün gün gelip en bize yakın bugün devlet yani Afganistan'da kazıp alınadı ve bundan taşkara Brezilya, Kolumbiya ve Zimbabwe devletlerde kazıp alınadı. En yakışı zümrüt taşlar böyle Kolumbiya devletten kazıp alınadı. Bu rayın cihattan en kımmat baha taştan bırakısı alınadı. Sıfatı cihattan ise bu Brezilya devletinin zümrütleri, başka devletlerin zümrütleri nispeten anca yakışı alınadı. Zumrat bu qattiqlik jihatdan 7.5-8 darajaga teng bo'lib, bosh toshlarga nisbatan yumshoq hisoblanadi. Qazib olayotgan paytda ham juda ehtiyotkor bo'lish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Chunki qazib olayotgan paytda bu toshlar ya'ni burdalanib ketishi yoki parchalanib ketish darajasi yuqori hisoblanadi. Hozir keyin kelib O'zbekistonda zumrat toshlariga talab juda ham kuchli hisoblanadi. Bu brilliant va rubin safir toshlardan keyingi turuvchi toshlar turkumiga mansub. Ya'ni rangi sifatiga qarab bu toshlar karatiga o'sha 40 dollardan boshlab yuqori narxlarda hisoblanadi. Birinchi bo'lib o'sha yunonlar bu izmrut toshini turli xil taqinchoqlarga qo'yishni boshlashgan. Izmrut toshi yunon tilida bu yashil degan, ya'ni yosharish ma'nosida foydalanib kelinadi. Sotib olishda haqiqiy zumratligini bilishda o'sha maxsus akkreditatsiyadan o'tgan laboratoriya va maxsus turli kurslarda va bilim yurtlarida ta'lim olgan mutaxassislarga yuzlangan maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki zumratlar beril toshiga oilasiga mansub bo'lganligi uchun bunda o'sha xriza beril va turli xildagi beril toshlarini bilan adashtirishadi. Bugun kun kelib izmrutlar turli xil laboratoriyalarda sintetik usul bilan o'stirilish natijasida hozirda o'sha tabiiy va sintetik toshlarni ajratish ancha qiyin bo'lib qolgan. Mana masalan, har bitta olimiz turgan hammasi o'sha beril oilasiga mansub toshlar bo'lib, bular masalan xriza beril, ya'ni bu ham beril oilasiga mansub izmrut toshiga ancha yaqin bo'lgan tosh hisoblanadi. Va yana izmrut toshiga o'xshash bo'lgan toshlar bu beril toshimiz bor, qo'limizda turgan. Bu ham o'sha ba'zi bir insonlar ajrata olmasdan buni ham izmrut tosh sifatida ko'rishadi. Haqiqiy naturaning bu tabiiy izmrutlarimiz mana qo'limizda turgan izmrutlar hisoblanadi. Bu turli xil o'sha shaklidan kelib chiqqan holatda narx-navosi shunga yarasha bo'ladi. Ya'ni bu to'g'richi, ya'ni izmrutiy shakl deyiladi. Bu izmrut ya'ni avvalsimon izmrutga nisbatan ancha qimmat hisoblanadi. Va bular izmrutlarni ajratayotganimizda alohida shu ichki qatlamlariga alohida e'tibor berish kerak va rangiga alohida e'tibor berish kerak. Bu izmrutimiz qo'limizda turgan izmrut avvalsimon izmrut hisoblanadi. Bu tabiiy izmrut va bu Afg'onistonda qazib olingan izmrut toifasiga mansub. Shaffofligi a'lo darajada, rangi sal ochroq. Shundan kelib chiqqan holatda biz buni o'lchaganimizda 9-10 karat orasiga mansub bu izmrutimiz. Ya'ni o'lchaganda va eng uzun va eng eniga o'lchab hisoblanadi va buni o'sha chuqurligini ham o'lchash natijasida karat, ya'ni og'irlik kelib chiqadi. Bunda bu izmrutimiz xalqaro standartda, xalqaro berilda 100 dollar va 150 dollardan boshlab sotiladi. Bu qo'limizda turgan karat 10 karatga yaqin bo'lgan og'irlikka ega. Bu izmrut izmrutsimon, ya'ni qiralanishga ega bo'lgan va qiralanish darajasi a'lo darajada, shaffofligi ham a'lo darajada. Bu izmrutimiz ham karati 100 dollar va 150 dollardan boshlab sotishga chiqariladi. Bu tabiiy izmrut, bu ham qo'limizda turgan, chunki qatlam darajasi izmrut xususiyatlariga ega bo'lgan va tomirlar ichida joylashgan tomirlari ham a'lo darajada joylashgan. Ya'ni toshi xususiyatlarini buzib qo'ymaydi. Zumrat toshini xarid qilish niyatida bo'lgan odamlarga shuna maslahat bermoqchimizki, ya'ni bu narsa izmrut va boshqa qimmatbaho toshlarni xarid qilayotganda albatta mutaxassisga murojaat qilish kerak va bunda tabiiy yoki sintetik usulda o'stirilgan tosh yoki
boshqa ya'ni sun'iy ravishda yasalgan toshlarni shuni aniqlashda mutaxassisdan albatta maslahat olish kerak hisoblanadi. Ya'ni izmrudni o'rin bosar, ya'ni imitatsiya holatdagi toshlari bu beril, xirza beril va turli xildagi o'sha sintetik usulda o'stirilgan beril oilasiga mansub bo'lgan toshlar hisoblanadi. Toshlarni aniqlashda turli o'sha elektrotkazuvchanligi bilan aniqlash maqsadga muvofiq bo'ladi. Bunda qo'limizdagi texnika bilan toshga teg'izamiz va o'zining xususiyatidan kelib chiqqan holatda maxsus ekranda nomi chiqadi. Va ikkinchi xususiyati, ya'ni bunda reflektiv xususiyatdan kelib aniqlasak bo'ladi. Bunda bizga o'sha reflektometr yordam beradi. Bunda maxsus joyga tosh qo'yiladi va maxsus ekranda ko'rsatilgan raqamlar bilan toshni qanaqa tosh ekanligini aniqlash imkoniyati mavjud bizda.